Assalomu alaykum, hurmatli kitobxonlar. Bugun biz sizlarga barchaga keng ma'lum shoir va yozuvchi, dramaturg, o'zbek adabiyotida roman janri asoschisi Abdulla Qodiriyning Mehrobdan chayon romanini havola etamiz. Yozuvchi romanda o'zbek xalqi hayoti va tarixini davr ranglarini yorqin sidqi tildan ifoda etib bera olgan. Qahramonlar fe'l-atvorini 19-asrning 40-yillariga xos sharoitlarda ochib bera olgan. Mehrobdan chayon romani 2 asr bo'sag'asidagi Turkiston jamiyatining ijtimoiy axloqiy hayoti haqidagi ro'y-rost asardir. Romanda Anvar va Rano zamonasining zayli qurboniga aylanmay, o'zining shijoati bilan muhabbati va kelajagi yo'lidagi harakati aytish joiz bo'lsa, jasorati tahsinga sazovordir. Yillar o'tgani sari mazkur asar har gal o'quvchini qaysi jihati bilandir ilhomlantiradi. Davrning adolatsiz muhiti, amalparastlik, turmush ikir-chikirlari va nihoyatda go'zal muhabbat tavsiflariga boy ushbu asarning bugungi kungacha ardoqda ekanligi tasodif emas albatta. Abdulla Qodiriyning o'tmishdan olib yozgan mazkur 2-romanini Mehrobdan chayon kitobxonlarga mazkur bo'lib kelayotgan durdona asarlaridan biridir. Ushbu romanni sizlarga o'qishni tavsiya etamiz.